odatda farzandlarimizni beshinchi sinfda ota onalar ko'pincha biza farzandlarimizni birinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha yaxshi ustoz tanlaymiz yaxshi maktab tanlaymiz yaxshi ustozlarni qo'liga beriy farzandim shu ustozda boshlang'ich ta'limi mukammal olsin degan ishtiyoqda maktabma maktab yuramiz ustoz qidiramiz qaysi maktab yaxshi deymiz keyin beshinchi sinfdan yuqori sinfga o'tish jarayoni bor bu to'rtinchi sinf bitirgandan keyin o'sha holatda negadir ota onalarimiz farzandlarni e, loqayddik demayman befarqlik ham demayman o'qib o'qiyaptiyu degan gap ostida e, bolalar qolib ketyapti albatta davlat ta'lim dasturlari hammasi mukammal o'qitiladi maktablarimiz yaxshi mana hozirda xususiy sektorlarga judayam ko'p yo'llar ochilyapti lekin biza farzandlarimiz ulg'ayayotganini ularga yana ham ya mas'uliyatni ko'proq yuklashimiz kerakligini ota ona sifatida biza anglashimiz kerak bo'ladi chunki farzandlar katta bo'lgan sari bular yalqovlik kasaliga uchraydi dars birinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha bu kasallik nisbatan kamroq bo'ladi chunki bitta ustoz ularni ushlaydi uy ishi qilmasa ota onalarga telefon qiladi ha mazza ma ma qilib ish iş ishlaydida bolalar bilan yuqoriga ko'tarilganda bitta ustoz ishlamaydi yuqori sinfda ya'ni beshinchi sinfdan o'n birinchi sinfgacha barcha har xil ya'ni predmet aniq fanlar bo'yicha yoki gumanitar fanlar bo'yicha kiradigan ustozlarimiz bo'linib ketadi va bo'linishni ko'rgan bolalar ha bu ustozim talab qilyapti bu ustozim talab qilmayapti mana bu ustozimga bormasam ham bo'ladi bu bo'yicha u ish qilmasam ham bo'ladi deydigan holatlar bo'yicha bular tanballik yalqovlik dars qilmaslik degan odatlarni o'z isiga egallab olishyapti shuni inobatga olgan holatda man ota onalarga aytgan bo'lardim ko'proq untlarni yuqori sinflarga qaratinglar ya'ni beshinchi sinfdan keyin farzandinlar fundamentni egallashadi birdan to'rtinchi sinfgacha farzandlar fundamental deymiz biz bu narsani ya'ni bilamizki binolarimiz qanchalik mustahkam bo'lishi fundamentni yaxshiligiga bog'liq xuddi shu jihatda ayt olamanki farzandiglarni fundamenti yaxshi bo'ldi lekin nima deydi g'ishlarni xom g'ish olib qo'ydinglar tushuntiradigan bo'lsak yoki bo'lmasam fasadini fasadini ber olmadinglar yoki bo'lmasa ichiga ketadigan xarajatiga mablag'inglar yetishmadi man tushuntirishga harakat qilyapman hozirgi holatda ota onalarga demoqchimanki bino bitmay qoldi bino oxirigacha bitmadi tomini yopib qo'ydinglar bo'ldi fundamentini qilib qo'ydinglar bo'ldi bino bitishi kerak ya'ni farzand bilimni mukammal oxirigacha o'rganishi kerak o'n birinchi sinfgacha bekorga davlat dasturi qo'yilmagan shu davlat dasturi bo'yicha belgilangan fanlar shu ularni yoshiga nisbatan o'zlashtirishi shart bo'lgan fanlar hisoblanadi o'shani inobatga olgan holatda bolalarimiz mukammallik yetuklik darajasiga yetish uchun farzandlarimiz yetuklik darajasiga yetish uchun ularni har bitta fan bo'yicha egallayotgan darajalarini ota onalarimiz kuzatib borishimiz kerak e, kerak joyda talab qilishimiz kerak farzandlarimizdan e, yana kerak joylarda e, endi hozirgi kunda juda ham dolzarb ya'ni juda ham ko'p uchraydigan bu repetitorliklarga berish man repetitorlikdan qoralamayman chunki o'zim ham vaqti kelganda berganman farzandlarimni repetitorlikka repetitorlikka berasiz atigi ikkita fandan bera olasiz imkoningiz yetadi u ham bo'lsa aytishim mumkin matematika ingliz tili hozir barcha ota ona ko'rayotgan bo'lsa kulayotgan bo'lsa kerak to'g'risini aytaman matematika ingliz tili ha desa matematikai biladi ingliztili biladi oliy ta'limga kirib ketadi bo'lmaganda kontraktga ilinadi lekin farzandingizni beshinchi sinfdan o'n birinchi sinfgacha ketayotgan umriga achinmaysizmi bu umr nechi yillik umr bo'lyapti hozir bu umrda bu davrda farzandingiz nimalarga ega bo'lishi mumkin edi qaysi darajagacha ko'tarilishi mumkin edi farzandingizni o'sha oraliqda siz kasbga yo'naltirishingiz mumkin edi farzand mani o'g'lim baribir o'qimaydi mani qizim baribir o'qimaydi degan tamoyildan man o'zim juda yiroqman chunki farzand tug'iladiki u iqtidorli bo'ladi faqat iqtidorni uyg'ota bilish bu ota onani vazifasi bo'ladi ota ona bu bilan majbur degan holatga kelib qolmaylik bu noto'g'ri o'zi aslida farzandlar ota onaga qilishga majbur lekin ota ona ilm bilim berishga va bir chiroyli ism qo'yishga majburligimiz bor shu farzandlarni biza farzandlarni ko'p jihatida tarbiya qilayotganimizda o'n birinchi sinfni bitiriversin bitta maktabga kiradi bitta institutga kiradi keyn to'rt yil yuradi farzandlarimiz ahamiyat beringlar uylantirayotganda yigirma besh yigirma olti yoshga ketyapti bolalar nimaga u bola o'zi yetuklik darajasiga yetyaptida aytyapti to'xta man hali ikki million oila ham olmayapman man qanaqa qilib o'zimni qornimni olmayapman bolamni qornini to'yg'izaman endi qarang institutni tug'ilib tugatguncha yigirma ikki yosh bo'ladimi o'zi ishini ishlab yaxshi oylik topib yo'lini topib olguncha yigirma besh yigirma olti yosh indamay bo'ladi farzandlarni mana bir xillarni uyida oilasida kimdir yaxshi mukammal kasb egasi bo'lishi mumkin kimdir duradgor kimdir hunarmand kimdir slesar kimdir elektrik to'g'rimi ota kasb deymiz biz odatda buni yoki ona kasb deymiz bo'lmaganda o'z farzandinglarga o'zinglarni kasbinglarni mukammal egasi qilishga harakat qilinglar nega chunki siz o'sha kasbni eng zo'rini eng zo'r bilim darajasida bilgan kasbingiznigina farzandingizga eng zo'r natijada bera olasiz va farzandigiz yoshlikdan shu kasbga yo'naltirilgan yoshlikdan shu kasbga mehr qo'ygan adamni kasblari onamni kasblari shu kasbni qilaman degan bir tamoyil ostida kotta bo'ladi baribir hamma kasbni davomchisi bo'ladi nima kasb bo'lishidan qat'iy nazar man aytmoqchi bo'layotganim hozir albatta buxgalteriyani yoki albatta it yo'nalishiga beringlar hozirgi zamon talabida bu moliyani eng zo'r pul topadigan kasb demoqchi emasman hamma kasb kerak man aytmoqchi bo'layotgan kasbim farzandingizni yoshlikdan yo'naltiring ya'ni beshinchi sinf deyildimi farzandinglarni deyildi. beshinchi sinf bu man sizga aytaman o'n um bir yoshdan o'n ikki yoshga ketayotgan vaqt oraliq qarang o'n um bir yoshdan e, biz aytamiz voyaga yetish vaqti deymiz biz odatda voyaga yetayotgan keyin voyaga yetishda nima o'tish davri deymiz bolalar ya'ni farzandingiz o'n ikki yoshda haqiqatdan o'qishnimga kerak nimaga bu kasbni egallashim kerak degan darajasini bila oladigan yoshga yetadi yo'naltirishimiz to'g'ri bo'lsa agar farzandlarimizni farzandlarimiz o'n birinchi sinfda уже sizlarni kasbga ham yo'naltirgan o'ziga yarasha luqmasi ham keladi ya'ni pul topa oladi oylik ola oladi maosh ola oladi va uje yangi hayotga ham qadam qo'yishi mumkin bo'ladi o'shaning uchun ota onalar man aytgan bo'lardim maktabda farzandinglarni vaqti behuda ketmasin maktabga bordimi bilim ilmni egallab kelsin va sizlar buni albatta nazorat qilinglar nazoratinlar ostida bo'ladi nazorat bo'lmagan joyda eng zo'r o'qiyotgan bola ham o'qimay qo'yadi nazorat bu sizlarni zimminglardagi vazifanglar nazorat bo'lgan joyda bola hozir oyim tekshiradi hozir adam tekshiradi degan holatda ham albatta o'qiydi mayli yuz foizdan ellik foizni egallasin bu sizlarni yutug'inglar ota ona sifatida sizlar shu yutuqni berdinglar ertaga farzandingiz yigirma to'rt yoshga kirganda og'aynim sindoshim o'qidi ota onasi o'qitdi siz mani o'qitmadingiz degan tanbehni o'zinglar eshitishni xohlamasanglar xalqdan harakat qilinglar o'zida qiziqish yo'q degani bu sizlarni bahonanglar bu ota onani bahonasi chunki farzand yosh vaqtida hali nimaga qiziqishi nimaga qodirligini hali u tushunmaydi u o'n to'qqiz yigirma yoshda tushunishni boshlaydi sizlar bergan bilim ilmni va shunda uyg'onadida aytadi rahmat onamga rahmat otamga mana shu paytda to'g'ri yo'naltirishgan ekan vaholanki hozir beshinchi sinf oltinchi sinf yettinchi sinfi urushsangiz xafa bo'ladi nimaga manga o'qish kerak degan savollarni beradi bu savollarga oddiy javob ber bolam o'qigin ertaga rahmat aytasan deysizlar deyishlar kerak bo'ladi shuni inobatga olgan holatda har bittamizni farzandimiz shu yurtimizga elimizga manfaat tegadigan farzandlar bo'lishini tilakdoshiman